Hayotda eng ko'p qaysi taksidan foydalanmoqdasiz? Manmi? 1229. Yanachi? 2233. Yana? Shu основной, shu hozir. Hozirda eng ko'p qaysi taksidan foydalanyapsiz? Hozirda ko'proq 1454dan. Xizmatlari yaxshimi, tezliklari, narxlari? Narxlari yaxshi, qulayroq, boshqalarga qaraganda qulayroq, yaxshi. Siz uchun homiyimiz 1454 taksi tomonidan sovg'a berishgan. Shuni qabul qila olasiz. Juda yaxshi-ku. Sovg'alashni yaxshi ko'raman deymi? 1454. Xizmatlari yaxshimi, operatorlar yaxshi javob berishyapti? Yaxshi, tez va osonda. Tezkorliklari yaxshi, tez javob berishyapti. Sovg'amiz bor. Rahmat, 1454ga rahmat. Hozirda 1454 taksida ajoyib chegirmalar ketmoqda. Agarda bir yil davomida eng ko'p taksi chaqiradigan bo'lsangiz, siz uchun Umra safariga yo'llanma hamda maishiy texnikalar yutib olishingiz mumkin. Buning uchun hozirdan harakatni boshlang. Shu oy oxirida bir yillik maishiy texnikalar hamda Umra safari sovrinlarimizni topshiramiz.